Assalomu alaykum azizlar, barchaga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Bugun men sevimli oshxonamda sizlar uchun mazali bo'lgan 3 ta taomlarimdan tayyorlab berishga harakat qilaman. Albatta, men bu taomlarimni hot lunch mahsulotlari bilan birgalikda tayyorlayman. Ko'pchilik hamyurtlarimiz va xaridorlar ushbu mahsulotlarni xarid qilgan holda oddiy qilib tanovul qilishadi. Men esa oddiylikdan yiroqlashgan holda sizlarga yana boshqacha yo'nalishda ham taomlarni tayyorlashni havola etmoqchiman. O'ylaymanki, bu sizlarga manzur bo'ladi va oilangizda ushbu taomlarni siz ham tayyorlab ko'rasiz. Birinchi tayyorlab ko'rsatadigan taomimning nomi tavadagi pizza. Siz albatta bu taomni nonushtaga iste'mol qilsangiz ham bo'ladi. Bizga buning uchun 2 ta pomidor, 3 ta tuxum, ozgina istalgancha sir va yog' kerak bo'ladi, 2 ta sosiska va bizga hot lunch mahsulotlari kerak bo'ladi. Albatta, ziravorlarni ham ishlatamiz. Dastavval biz ishni boshlashdan oldin hot lunch lapshalarini dimlab olishdan boshlaymiz. Mahsulotimizni dimlab oldik. Dimlanib tayyor bo'lgunga qadar biz esa sosiskalarni va pomidorlarni kesib tayyorlab turamiz. Endi esa tabga ko'ra ozgina tuz qo'shamiz. Azizlar, biz gazni yoqib oldik. Endi esa birinchi bo'lib yog'ni solamiz. Taxminan mana shunaqa kichkina qoshiqchada. Endi katta qoshiq desak ham bo'ladi. Katta qoshiqda 2-2.5 osh qoshiq yog' soldik. Mana yog'imiz ham qizib oldi. Endi to'g'ragan sosiskalarimizni sog'ib olamiz. Mana sosiskalarimizni qizartirib oldik. Endi ketidan pomidorni qo'shamiz. Endi esa hurmatli tomoshabinlar, biz boyagi lapshani, ya'ni hot lunch lapshalarini qo'shamiz. Mana qovurib oldik, endi esa hot lunch ziravorlaridan qo'shamiz. Endi esa boyagi 3 ta tuxumga tuz aralashtirib qorishtirib olgandik, yodingizda bo'lsa mana shuni ustidan qo'yamiz. Tovaga solingan hamma mahsulotlarni ustidan pizza ko'rinishida yoyib chiqamiz, chunki chiroyli chiqishi kerak. Endi esa eng oxirida ustiga qirg'ichdan chiqarilgan pishloqni sepib qo'yamiz. 10-15 minutda tayyor bo'ladi. Hidlari juda ham xushbo'y bo'layapti. O'ylaymanki, sizlar ham tayyorlab ko'rasizlar va sizlarga juda ham yoqadi. Ana endi dimlab qo'yamiz. Birinchi ovqatimizni biz allaqachon pishirib tayyorlab oldik. Endi esa navbat ikkinchi taomimizga. Ikkinchi taomimizning nomi spagetti. Spagettini ko'pchilik juda ham yaxshi biladi va turli xil restoranlarda har xil uslubda tayyorlab ko'rishadi. Men esa o'zimni uslubimda hot lunch mahsulotlaridan foydalangan holda tayyorlab ko'rsatishga harakat qilaman. Buning uchun esa bizga albatta bitta hot lunch va ozgina pishloq kerak bo'ladi tabga ko'ra. Pishloqni kam yoki ko'p solish bu o'zingizni tabingizga havola. Va ozgina yog' kerak, keyin qaymoq, qo'ziqorinlar. Qo'ziqorinlarning maydalari bo'ladi, kattalari bo'ladi. Men esa mana shunaqa katta qo'ziqorinlarni tanladim. 2 ta piyoz kerak bo'ladi va tovuq bo'laklari kerak bo'ladi. Tovuqni qaysi qismini solish esa o'zingizga havola. Eng asosiysi yumshoq joyi bo'lsa bo'ldi. Mana tovuq oyoqchalarini mayda bo'laklarga bo'lib kesib chiqdik. Endi esa qo'ziqorinlarni mayda qilib to'g'raymiz. Endi esa pishloqni tayyorlab qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Aziz tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek barcha mahsulotlarni kesib, to'g'rab tayyorlab oldim. O'zimga qulaylik yaratib olish maqsadida. Endi esa xuddi boyiga birinchi taomimizga tayyorlab olganimizdek, hot lunch mahsulotini qaynagan suvda dimlab tayyorlab olamiz. Kosaga hot lunch lapshasini solib, keyin tarelka bilan dimlab olamiz.
Aziz tomoshabinlar, biz ishni boshladik. Mana shu jarayonni hozir birgalikda biz bilan sekin-sekin kuzatib borishingiz mumkin. Hozir esa birinchi bo'lib men bir cho'mich yog'ni solib oldim. Endi qolganlarini solib ketaman. Tovuqni solamiz birinchi. Piyozni solib oldik, endi esa qo'ziqorinlarni solamiz. Endi esa qaymoq qo'shamiz. Boyagi qirg'ichdan chiqargan pishlog'imizni yarim qismini qozonga solamiz. Chunki yarimini oxirida bezak uchun foydalanamiz. Keyin esa bir dona xotlanch ziravorlaridan qo'shib yuboramiz. Barcha mahsulotlarimizni solib oldik. Endi esa yarim stakan ozginagina suv solib dimlab qo'yamiz 20 daqiqalarga. 3-chi taomimizga biz tovuqli emas, balki go'shtli taom tayyorlashga ahd qildik. O'ylaymizki, go'shtli ovqat ham juda ham mazali bo'ladi. Ayniqsa, xotlanchdan bo'lsa. Hozir bizga buning uchun ozgina go'sht kerak va bitta xotlanch, ozgina mana bunaqa qizil tomat kerak va yog' kerak bo'ladi. Xotlanch ziravorlari va bir dona piyoz kerak bo'ladi. Ishni esa albatta biz piyozdan boshlaymiz. Piyoz bilan go'shtni tayyorlab oldim, endi esa qozonni oldiga boramiz. Hozir biz qozonga yarim cho'mich yog'ni solib qizdirib oldik, endi esa go'shtni solamiz. Keyin esa ketidan piyozni solamiz. Bir qoshiq tomat qo'shamiz. Hidiga gap yo'q, azizlar, menimcha mazasiga ham gap yo'q bo'lsa kerak, chunki xotlanch mahsulotlaridan tayyorlangan mana bunaqa ovqatlar menimcha har bitta insonga manzur keladi. Siz ham agarda o'rgangan bo'lsangiz, bemalol uy sharoitida mana shu taomlarni tayyorlashingiz mumkin bo'ladi. To'g'risini aytsam, achinmaysiz azizlar. Agar sizga tayyorlagan taomlarim manzur kelgan bo'lsa, albatta Shahzoda Muhammedova YouTube kanaliga a'zo bo'ling. Keyin qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Chunki mening kanalimda turli xil qiziqarli videolarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yaxshi kunlarda yana ko'rishguncha azizlar, albatta sizlardan kommentariya va layklarni kutib qolaman. Hurmat bilan Shahzoda Muhammedova.